30 milyon 40 milyon pul gelmiş çıkıyorlar. Qolganini uzoq qancha vaqtga? 1 yil. 1 yil. Xo'p, 1 yilgacha bor. 30-40 million puli borlarga variant olishlaringiz mumkin 3000 4000 dollarga. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Sizlarni har doimgidek Jahongir va sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Hozirgi videomizda Spark hamda Nexus 3 narxlari bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Videoni o'tkazmasdan ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Kanalda yangi mehmon bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'ying, podpisatsiya tugmachasini bosib, video oldidan bir dona like tugmachasini bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Ayamasdan bosib qo'yasizlar, mehnatimiz qadrlangan holda. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Nexa 3 so'ragan obunachilarimiz uchun yangi probek 0 pachka Nexa 3 avtomobil chiqqan, o'tavering bemalol. Nexa 3 yangi o'rtoqlar avtomat korobka bu, 4-chi pozitsiya, 8 diski. 2021 1.5 litr motorda economizer, ABS tormoz, konditsionerlar bor, 4-chi pozitsiyada hamma yog'i bo'ladi. Salon bir ko'rsatib qo'yaylik, keyin narxini so'raymiz. Agar necha pul so'rayapsiz mashinaga? 125. 125 million. Shunaqa, kami bor. Yangi mashin. Mashin yangi hamma. Kanal nomi nima? Jahongir o'z aka. Aka bozor so'radimi? Endi. Endi so'rayapti. Azob kirdi mashin. Hoz kirdi mashin. Savdo bo'lgan yo'q hali dangali. Varant barterlar bormi aka? Avtokredit mi? Capital Bank. Capital Bank bilan avtokredit chiqar bo'lmasa. Ha, shunday. Boshdan bir 50 million 40 million pul bo'lsa bo'ldi. 50 million 40 million pul bo'lsa bo'ldi. Ha, capital. 3 yil, 5 yil ketaveradi. 5 yil. Telefon raqamingiz? 90lik. 720. 720. 0808. 0808 bemalol telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. 2020-yil ishlab chiqarilgan Nexa 3 avtomobil o'rtoqlar. Ikkinchi pozitsiya bu. Mashina ikkinchi pozitsiya 2020. Kraska bormi aka? Toza, hamma yo'q. Probeg qancha bo'ldi? Yurgani probegi 25 000. Konditsioner 4-chi pakelena metan economizer. 98 000. 98 000 kelishtirib berilgan narxi. Aka bir salom tursin. Salon ichki qismlari oyoqdagi rezinlar qilingan, signallarimiz salafanda. Ikkinchi pozitsiyada mashina. Mexanik korobka. Bundan oldingisi avtomat edi. Aka bozor so'radim. Bozor hali narx bergan yo'q, bozor so'ragan yo'q hali. Aga 90 lar atrof ketib qolamiz danga. Uydan 92 bermaganmiz. Ha, uydan 92 berganingiz yo'q. 92 ning tepasi chiqursa bo'lmasa, ha? 92 ning tepasi ketadi. Telefon raqamingiz aka? Telefon yerdan qo'yatsiz. Ya bu olmoqchi bo'lgan odam kim? Menga chiqam. Qarshini o'zi turaveradi. Xo'p, o'rtoqlar, mana telefon raqam o'zimga qo'yib ketay, ha, bo'lmasa menga berasizmi? Ketmaydi, ha? Xo'p, mana shu qarshi, mana bu zontik bor, ko'k, Nexa lokatorining o'rtasi mana shu bor. Telefon qilib savdo qilish iloji bo'lmaydi, kelib ko'rishlaringiz mumkin. 2020-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobil, o'rtoqlar 2020, kraska tozamaki, kraskalar toza, 2020-yil. Mashinada motorlar katta motordan, konditsioner, ABS-lar bor, gaz yo'q, qo'yilmagan, benzinda yurgan. Probeg qancha bo'ladi? 57 ming yurgan. Balonlar diski, protektorlar holati yaxshi. Mashinaning orqa oynalari tonirovka qilib qo'yilgan.
коробка 2020 57000 пробег. Orqa faralar Mersta faralariga o'xshatib qo'yilgan, keyin qoraytirib qo'yilgan ekan. Bu nomerni to'g'ri bunday qilib qo'yaylik. Mana. Sensor parktroniklar. Orqa oynali ham tonirovka qilib qoraytirib qo'yiling. Relilari ham tayyor. Bu 4-4 pozitsiyam aka. Avtomat koroka. Avtomat qancha deyapsiz aka? 95 million. 95 million kami bor. Kelishtirib berasiz. Mana bu e'tibor bergan bo'lsalar, salon ichi ham chiroyli taxlab qo'yilgan Mercedes deflektorlar. Bozor so'ram aka? Hali naqd bergan yo'q ha. Qanchalar bo'lsa ketar aka bo'lsa. Kelishtirib berasiz. Varant bartirsaga 2 yil. Bank orqali. 30% puliga 3 yil, 5 yil. Çıxarıb verəsiz. Telefon rəqəmimiz 97 070 1540. Ortaqlar bemalol telefon qılıb savdolaşıb alışlarınız mümkün. 30% başından verib qoyğanı 5 ilgəcə alışlarınız mümkün uzoq. 2015-ci ildə işləb çıxarılğan Delfin svetli GSV rəngdə Spark avtomobili 2015. Kraska tozamıdır? Toza. Kraskalar toza. Məş bir qatar göstərə vərəmiz. Həm ayağını balonları diskədə turdusu. Protektorlar holati yaxshi, kraska toza boshlanadi. Katta motordan, kondisioner, ABS gidravlikali ham bor. Rulla gidravlika. Gaz yo'q, probeg qancha? 56000. Probeg 56000. Qancha dedi narxini? Hop. Oxirimi 62 million deb tepasi kelishsa bo'lar ekan. Tepalari reylilari ham bor. 2015 ekan aka. Ha, egasi bu tarafda, Nargis faktor. Xonim ketadi. Xaridor. Sensorni parktroniklari ham tayyor. 30 Samarqand nomerda turibdi-ku mashina. Yo'q. Assalomu alaykum. Sizsiz. Xaridor. Qani taglari? Aka bunga bir gaz qo'yib olinganmi? Aka. Bir gaz qo'yilganmi bunga? Gaz? Ha, bir qo'yib olgan. Gaz qo'yib olingan. Narxi qancha dedingiz? Narxini? 62 ning tepasi bo'lsa ketadi, tushunyapmi? Qancha? 70 million kami bor. Varant barter bo'ladi. 30 million 40 million pulga ham chiqaveradi. Qolganini uzoq qancha vaqtga? 1 yil. 1 yil. Xo'p, 1 yilgacha bor. 30 40 million puli borlarga varant olishlaringiz mumkin 3000 4000 dollarga. Telefon raqamingiz necha edi? 91. 466. 88. 82. Xuddi shu nomerga buni ham qo'yib ketamiz. Yili necha edi? 14. Mana o'rtoqlar, bu akalar ikkinchi Spark avtomobili, ikkinchi mashinasi, 2014 yil bu. Kraskasi qayerga bor edi bu? Kapotga bor edi. Kapotga? Tak, bitta kapotga bor, qolgan joyiga yo'q. Feriga ham mana shu chiziq tushganiga kapotga petno bor ekan. Katta motordan bu ham. Kondisioner, ABS yo'q, gidravlika rullar. Bu qancha yuradi? Tashqaridami? Probeg 127 000. Bunga qancha so'rayapsiz?
Bu ham 70 ha. Qoldasin. 70 million kami bor. Bu ishlab turmasa gana bu. Shu ishlayverasizmi hozir? 70 million kami bor bu ham. Taglar. Gaz umuman qo'yilmabdi bunga. Xo'p, toza benzin. Endi aka, bu oq Spark nech pulga beriladiz? 62. 62. Unichi? 65 ga berilgan. U 65 ga berilmagan. Telefon nomeringiz o'sha. Bu ham variant barter bor. Eng kami 3000 mi, undan ham kamga chiqam. 3000 puli borga eng kami, qolgani 1 yilgacha variant qilib olishlaringiz mumkin. Telefon nomer ekranlarga chiqib turibdi. Bemalol savdo qilib xohlagan o'zingizga ma'qul kelgan narx so'rashlaringiz mumkin. Ko'pchilik yozishadi, nima bunday qimmat mashinalar chiqarasizlar deb. Narxni biz qo'ymaymiz o'rtoqlar. Aytgan narxini teng yarmini so'rayveringizlar bemalol. O'rtoqlar, Sparklar qatoridan davom qilaveramiz. Ko'rib turgan Spark avtomobilimiz 2015-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskalar tozami? Yo'q, hech qayerga. Kraska top toza. Katta motordan konditsioner bor, rulla gidravlika, ABS tormoz yo'q. Gaz ham yo'q ekan. Qancha yurdi? 19000. Ke, 19000 yurgan ekan, qo'yilma, bor yo'q. 2015 19000 yurgan. Salon ichki qismi. Chexol poli hech narsa qilinmagan hozircha. Signallar salfanda. Yurgani 19434, 19000 yurgan. Ha, yilini ko'rsataylik, ishonmasangiz 15 yil. Bu yurmagan ekanda bo'lmasam ha. Yiliga nisbatan. Bak nomerini chapa qilib qo'yaylik. Aka bitta там короче ключ запаски машинага газ қўйилмаган умуман. Нархини сўраймиз ҳозир. Сизга қанчага нархи? 68. 68 миллион кам бор, а? Қанча қилди бозор ака? 64,5. 64,5. Берганингиз йўқ шу нархга. Нақд бермоқчимиди? Нақд 65 мими кўнглингиз? 65 dan sal balandroq. 65 ga ham agar dangal bo'lsa kelishasiz. Variant barterchi. Unaqa narsalar yo'q. Faqat naqdiga savdosi bor. Telefon raqamingiz? 97lik. 97lik? 290. 290 2292. 2292 Qarshi shahardiki. Xo'p, mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Navbatdagi Spark avtomobilimiz Delfin svetda turibdi. Ko'rib turganlaringizdek GSV 2014 126000 yurgan. Kraska bormi aka? Kraskalari? Toza hamma joy. Kraska yo'q. Balonlar holati yangi turibdi. Shiroki balon qo'yilgan ekan. Delkor akkumulyatordan mashina, katta motordan, propan yoqilg'isi, konditsioner, rulla gidravlika. Motor ochilmagan, ha? Ochiqsiz. Salon ichki qismlari. Oyoqdagi rezina tashab qo'yilgan. Ha, buni ochib ko'rsatardim, agar bunga tegib qolar, shuning uchun ko'rsata olmaymiz. Shuning uchun o'rtib taylarni ko'rsatamiz. Aka qancha so'rayapsiz mashinaga? 65. 65 million kami bor. Bozor qancha qillagi? 61 gacha chiqdi, ha? 61 ga berganingiz yo'q, usti ketadi bo'lmasa. 61 tepasi telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. Variant barterchagi? Yo'q. Faqat naqdiga. Telefon raqamingiz? 462 29 27. 462 29 27, ha?
Kodu çi? 91. 91 li kod bulan. Bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin. Mashina Qarshi shahrida o'ziniki. Xo'p. Navbatdagi Spark avtomobilimiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. 2010 o'rtoqlar, buni ham bir qator ko'ramiz hamma joyini. Kimgadir ma'qul kelsa, bemalol oxiriga savdolashib olishlaringiz mumkin. 2010. Mashina 345 ming yurgan, halol yurgan. Unaqa qaytar, unaqa narsalar yo'q. Kraska faqat shu orqa bagaj, ha? Orqaga qaragancha tepib ketgansan. Yo, seti bo'lib turgandan qizil turdi olgan. Ha, boshqa birovki. Ha, bo'ldi, tushunarli. Orqa bagajga turtilgan joyi bor ekan. Faqat benzin. Gaz qo'yilmagan umuman. Faqat benzinga yurgan. Konditsioner, rulla gidravlika, velkor akkumulyator. Koreyski motordan. Toshkent nomerlarda turibdi mashina. Tepasiga mana bunaqa relilari bor. 4 eşit sikle pardon, elektronik oyoqdagi rezinlar. Chexollarimiz ham tayyor ekan. Orqa yon pardalari. So'zlar ko'plikda ishlatayotgan qo'lman o'zim. To'g'ri. Gaz qo'yilmagan ekan, egasini aytish bo'yicha. Buni ochib ko'rsatsak, shu bagajga bor ekan kraskaga. Svetoforda turgan vaqt orqadan kelib turtib olgan ekan. Shunkala qilingan bunday. Benzinmi? Benzin dedi, ha. 2010. Nech pul yapsa aka mashinani? Narxini 55 deyamiz, 53 yarim oxiri bo'lsa beramiz 5000 dollar bilan. 55 deb turibsiz, 53 yarim dedingizmi? Ha, 53 yarim bo'lsa beramiz 5000 dollar bo'ladi, dollarga. Dollarga 5000 ga oxirimi u? 5000 ko'kiga oxiri aka sotish niyati bor. Undan ham o'tib berasizmi? Yo'q, oxiri. Ha, oxiri bo'larini aytdingiz. 45-48 qo'yganmiz. Matizlagan. To'g'rilagan. Variant portilchagi? Yo'q, unaqa narsa yo'q, variant naqd. Naqd bo'lsa savdosi bor. Telefon raqamingiz? 97671 97lik. Ha, 97lik 671 7170. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashib olishingiz mumkin.